Kechirgin bizni Alloh. Qaytarsang-da qildik ko'plab gunoh. Berildik 5 kunlik dunyo yolg'oniga. Bizdan ranjidingmi, yaratgan Alloh? Yaqinlashtirmayapsan hatto baytingga. Iymonimiz saqlolmadik toza va sof. Bedavo vabo bilan sinayapsanmi bizni? Bizga emas, qushlarga qildirib tavof. Odamlaring shunday jazolayapsanmi? Kechirgin, holimizga rahm qil o'zing. G'aflat botqog'ida qoldirma, egam. Yolg'iz qoldirmagin, burmagin yuzing. Rahmatingsiz nursiz qoladi olam. Ne bo'lsa taqdir seni qo'lingda. Dardni ham bergan davo o'zingda. Iymon ber. Iymon ber, har on haqda bo'lsin. Adashtirma barchani to'g'ri yo'lingda.